Propan dozi bilan 500 km yuradi. Ha. Bratolo metan ham olish mumkinmi? Ha, ha. Metan bilan qancha yuradi? Sinab ko'rdim. Ha, borti necha metrligi bu? Borti 280lik. 280lik, ichi 280, tashqarisi 290. Kimdaki mantiq ham propanda ham metanda harakatlanadi yon. Kia bunga bildirgan bo'lsa, marhamat. 2018. Hyundai Potter'da yili yangiroqni minaman deganlar uchun marhamat 2018-yil ishlab chiqarilgani. Endi mana siz shu ish bilan shug'ullanasiz. Oz-moz mingansiz, ozmi ko'pmi? Shu Kia bilan Hyundai'da nima farqi bor? Gazetasi yo'q. Yo'q. Qanaqa pul topar? Minivan avtomobillar minmoqchi bo'lganlar uchun ikkita Kia Carnival, Kia Bongo avtomobili chiroyli holatga keltirib qo'yilgani 190. Koreyski Labo ishqibozlari uchun 2000 avtobozor kanalida 5tasi birda. O gazelli odam bo'lsin degan yurtdoshlarimiz bor edi. Marhamat, gazel so'ragan yurtdoshlarimiz uchun pul topar mashinalarni, arzonlarini so'raganlar uchun mana do'stlar 4000 dollar naqd puli borlariga. Eshiklari ham bo'lak ochilar ekanda. Har bir yaponski mashina yaponskida. 10 tonna, 10 tonnagacha olaverar ekan. Kesib manipulyator qilingan gazel pul topar avtomobili 2000 Avtobozor kanalida pul topar mashinalar ishqibozlari uchun mana do'stlar 2010-yil ishlab chiqarilgan. O, pul topar Hyundai Potter avtomobili. Hop, mana shu oldida kuzovda kraskasi toza ekan, rodnoy ekan to'g'rirog'i. Bu yog'i bir qator sepilgan ekan bortiga. Salon ko'rinishi mana do'stlar. Hop, narxi 11,5 ming shtirga berib beramiz deb aytayapti egasi. 12 ming kami bor ekan o'zi. Oyna ko'tarishchi bu yoqda. Bakovoy ligirovkalari. Hop, linoleum zavodskoy chixol. Hop, media tizimlari hammasi yaxshi holatda, pul topib turgan mashina. Faqat o'zim ishimga minganman deb aytib o'tyapti akamiz. Hop, orqa atsin ko'pkalari mana ko'rib turganlardek, yangi qoplangan, unaqa urinib ketmagan. Hop. Gazga keladigan bo'lsak, bitta 80, bitta 65 tali, bitta 80 tali temir metani bor ekan, orqa qo'sh balonlari. Hop, yaxshi, o'rtacha holatda ekan. Orqada mana zapas balonlari joyida. Mashinani aka hech qanaqa kamchiligi chiqami yo'q-a? Gazni quyadi, meni uradi. Bitta kamchiligi gaz qo'yish kerak. Gaz qo'yish kerak. Ha, borti necha metrligi bu? Borti 280lik. 280lik, ichi 280, tashqarisi 290. Xo'p, narxi 11,5 ming naqd puli borlarga. 11,5 ming naqd puli bo'lsa beriladi. Bundan boshqa kami yo'q. Xo'p, ma'lumot uchun nomingiz? 93 kodi bilan 065 7061 raqamlar yetilgan qilib qolgan men aytmagan ma'lumotlarni shu egalardan olishlaringiz mumkin. Do'stlar, faqat realning xaridorlari uchun ushbu raqamlar dokumentlari joyida. Joyida. Bir kunda olib kelishilsa. Ha, kelsa juda yaxshi qilib beramiz. Qolsa, kelsa xolasa o'tkazib oladi. Shu do'stlar. Dokumentdan muammosi yo'q. 13 ming dollar puli bor yurtdoshlarimiz uchun oq rangdagi 2010-yil ishlab chiqarilgan. Hop, kraskasi toza, suvaylari butun, urinmagan Kia Bongo pul topar avtomobili do'stlar. Ha, zavodskoy propanda ikkita 65 tali temir metan o'rnatib qo'yilgan ekan. Ha, zavodskoy propan nariyada ko'z ko'rsatib o'tamiz, salonni ko'rsatgandan keyin. Hop. Mana oyna ko'tarishlari, probegi to'g'rimi? Ha. 487 ming motor almashmagan-a? Yo'q, yo'q. Zavodskoy propan. Orqada mana bunaqa qo'shimcha joyi ham bor. Salon deb qo'yarmi deydi. Baloni yangi, balonlari. Balonlari almashtirib qo'yilgan yangi. Orqasi ham yaxshi holatdagi, mana choklar qo'yib turganlar-da. Mana ikkinchi 65 tali temir metanimiz. Atsinkovkasi, rabochiy atsinkovka, ну, yaxshi holatda. Radnoy atsinkovka. Koreyadan kelganmi shunaqa bo'lib? Resol qo'shilganmi yoki shunaqami? Qo'shilgan. Qo'shilgan ekan mana resol ko'rib turganlardek. Mana propan olib qo'ying. Mana zavodskoy propan. Nechta hajmli bu? 80. 80 ta 500 km yuradi. Shu propanni o'zi bilan 500 km yuraveradi. Ha. Ha. Bratolo metan ham olish mumkinmi? Ha, ha. Metan bilan qancha yuradi? Sinab ko'rdim. 200 pastroqdi. 250 yuradi. 250 km metanda, 500 km propanda harakatlanadi shu ko'rib turgan Kia Bongo avtomobillar. Xo'p, bortining uzuni 290lik emas, 280. 280lik. Qo'shimcha nimasi ham bor ekanda, salonda nima deydi? Spaniya. Spaniya ham bor ekan. Narxi 13 ming. 13 ming dollar.
kami bor? Kami bor. Ozmoz ajdaniya berlar pul yetmaganlar yo'q, faqat naqa berlar. Faqat naqa. Ma'lumot uchun nomingiz? 93. 93 kodi bilan 699 699 4773 4773 raqamlarga telefon qilib, qolgan men aytmagan ma'lumotlarni shu egalaridan olishlaringiz mumkin do'stlar. Ham paraplanda ham metanda harakatlanadi yon Kia bo'lsa bilirgan bo'lsa marhamat. Hyundai Potter'da yili yangiroqini minaman deganlar uchun marhamat 2018-yil ishlab chiqarilgani. 133 tali 33 tali motor, 76 ming probeg. 76 ming kilometr yurgan probeg. Balonlari yaxshi holatda. 2018-yilligini aytdik. Salonlari mana ko'rib turganlarda unchalik urinib ketmagan, yaxshi holatda. Oyna ko'tarikchi bagovli grupka Zavodskoy kojinli chuqur, polik, linoleum. Probeg qancha deydingiz? 76 ming yurgan. Hamma yo'q ishlab turibdi, orqada mana salonlari bilan birgalikda. Kraskasi etbetda bor deysiz, ozmoz. Bu nimada? Salarka. Salarkada gaz qo'yilmagan hali. Prema shu motorga o'rnatsa bo'ladi. O'zingiz nomingizda. Atinkovkalar, rabochiy, nu yaxshi holatda. Balonlari mana orqada. Zapas balonlari yo'q ekan-a? Bor, beramiz. Bor, uyda beriladi. Qo'shimcha kuluch, muluch narsalar uchun joylari. 1 tonna zavodskoy holatdagi nimasi dokumentda. Olta baloni yangi, zapaskalari bor deb aytardi. Olta baloni yangi, zapaskalar qilib beriladi. Bunda ham risol qo'shilgan. Bunga ham qo'shib qo'yilgan ekan. Tayyor. Bu narx qancha? 16,5 ming. 16,5 ming kami bor. Buni ham nima deydi? Kam ko'z qilib beriladi. Yangi mashina. Ma'lumot uchun nomingiz? 93-699-4773 raqamlar telefon qilib, qolgan men aytmagan ma'lumotlarni shu yerlardan olishingiz mumkin. Dokument joyda desiz. Endi mana siz shu ish bilan shug'ullanasiz. Ozmoz mingansiz, ozmi ko'pmi? Shu Kia bilan Hyundai'da nima farqi bor? Gazetasi yo'q. Yo'q, Jiguli ham 0607-li yo'q. Ko'pchilik mana bu Kia'larcha jo'skiroq bo'ladi, lekin baquvvat bo'ladi deydi. Jo'skiroq haqiqatmi bu? Jo'skiroq, lekin bir xil yuki oladi, ham yo'q, bir xil. Yuki xizmati bir xil. Kam hamqasi yo'q. Zapchaslarda narxchi Pashti bir xil. Qaysi biri zicha ko'p qimmat, bu qimmatroq bo'lishi mumkin. Pulni nech pul aytaman buni? 13 ming. Keyin nimasi hali xizmati o'zi anaqaroq masalan nima deydi? Baquvvatlari, baquvvatliklari ham bir xil aka, ikkovi ham bir xil yuk ola oladi, baquvvat ikkovi ham. Yo'q, ham koreyski. Yo'q, ham koreyski, ota bolani zavoddan ham, zavoddan chiqadi, ota bolani chiqadi. Shu do'stlar, ma'lumot o'rnida shu oz bo'lsa-da shu ma'lumotlarni aytib o'tdik. Kimda kim qiziqqan bo'lsa, xohlovchilar uchun Kia, xohlovchilar uchun Hyundai. Ikkovi ham shu akalarimizdan bevosita telefon qilib, qolgan ma'lumotlarni olib kelishib olishlaringiz mumkin. Faqat realni xaridorlar uchun shu raqamlar do'stlar. Marhamat do'stlar, mana bunaqa katta pul topar, miniven avtomobillar minmoqchi bo'lganlar uchun ikkita Kia Carnival. Biri yili nechi? 2008-yil ishlab chiqarilgan, keyingisi 2016-yil ishlab chiqarilgan. Ko'rib turganlaringiz, biri birinchi ko'rinishda ishlab chiqarilgan, keyingi saloni nimasi? Ko'rinishi yangilangani. Bu Zavodskoy Propanda deysiz. 2008 Zavodskoy Propanda. Propanda. Mashinani kraskalari qanaqa? Kraskasi petnosi. Petbetda ozmos petnosi bor. Motorda hadovoyda rasvodlarichi? Yo'q, hadovoyda hamma yo'q, zo'r. Hamma yo'q, zo'r. Rasvodi yo'q. Narxi 12 ming. 12 ming kami bor. Bunisichi 17 ming. 17 ming kami bor buni ham. Kraska nimalarichi, rasvodlari? Polni kraska. Polni. Asfalt qilingan, kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q, lekin bir qator asfalt bo'lgan. Koreyada sepilgan. Koreyada asfalt sepilgan. Bu salargada bu Zavodskoy Propanda. Narxi necha pul dedingiz bunisini? 17 ming kami bor. Bir qator do'stlar aylantirib tursangiz, salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, mana balonlari Zavodskoy Kia salonidan Sakatiska balonlari. Nechchi razmerda? 19. 19 razmerda. Salonlari mana bunaqa. Juda bo'lakcha. Lyuks salonlar. Lyuks salon mana oyna ko'targichi bu yoqda, bakoyli grovkalari, sidinalarda mana pamitlari ikki xil pamitda bunaqa moslasa bo'ladi odamlarga. Xo'p, benzin nimasini ochqichi bu yoqda. Bir qancha kinokkalar. 220 ham bor, 220 ikki tani.
Ha, 220 protola zaryatçı pitaniyaları bor mana. O'sha multirullari bu yoqda. Probeglari ko'rib turganlar. Probeg qancha? 260 000. 260 000 km yurdi. Xo'p, mana avtomat korobkada mashina. Xo'p, parkovka bu yoqda mana. Rolda podagrifi, sedinani nimasi, podagi sovutuvchi. Xo'p, ikki o'rindadi ekan mana. Xo'p, yana nimani aytishingiz mumkin bu yerda? Star stop ekan-a? Star stop. Star stop deb o'nadi. Bu yoqda mana monitori ko'ringan bo'lsa, media tizimi. Yana nimasini aytishimiz mumkin shu do'stlar? Bu yoqda muzlama yo'llarda mana palasa slojinasimi? O'rindalarli grovkalari, bu yoqda mana eshikni ochib yopgichi va o'rind orqa o'rindalari mana bunaqa oyoq nimalari ham chiqadi mana. Uzoq yo'l spalniy bo'ladi. Qaq spalniy bo'ladi. Uzoq yo'lga oilaviy avtomobil uzoq yo'lga qatnaganda ham salon va passajirlar uchun qulayliklari juda ham ko'p. O'rindalari orqaga 3ta, ikkinchi qatorga 5ta, 6ta oladimi? Naryadagi o'rindig'ichi? Bor. U ham bor, yotqizib qo'yilgan. Yotqizib kengaytirib qo'yilgan. Nechtaga bo'ladi? 17 mingami? Ishlab turibdimi, o'chirib qo'yilganmi? Yo'q, unisi o'chirib qo'yildi. Bu yoqdan o'chirib, oldidan o'chirib qo'yilgan. Kimlardir deb. Xo'p, yuqoridan qo'shimcha nimasi? Mana orqada yukxonasi. Bu yerga sedinani tikalash ham mumkin-a? Ha, buni tushadi, tekis bagaj bo'lib qoladi. Shu do'stlar. Mashinamiz salarkada harakatlanadi. Kamerasi bo'lami deb yotdi. Bu yoqda yo'qmi? Mana mana. Bu yoqda. Ha, bu yoqda ekan bunda. 2020 yilini ko'rdik. Bu nimaning ichida ekan? Oynaning ichida. Orqada. Shu narxi 17 ming kami bor-a buni? 17 ming kami bor. Shu ma'lumotlar keyingisi ham do'stlar ko'rsatib o'tamiz. Keyingisi o'zgacha stilnoy svetda orqa o'rindiqlari. Hop, sedinani krovkalari, balonlari. O'rtacha holatda ekan. Ja yangi ham emas, eski ham emas. Koreyski balon, Sakarskiy zavodskoy o'sha Kia nimasidan. Motorlari 2 obyomli. 2 obyomli motorlari. 2 litrli, 204. Nargichi, u ham shunaqami? 203 turbo. U 202 turbo. Hop. Shu balonlarini. Salon ko'rinishi, oyna ko'targich. O'riklari avtomat korobka bu ham avtomat korobka 365 000 probeg media tizimlari bu endi birinchi vipskasi endi rullari vipskasi shu bunda ham kamchiliklar boshqalar yo'q a hammasi joyida orqasi yopiq ekan sedinani xohlovchilar orqaga surib kengaytirishlari ham mumkin yoki yotqizib yukxona sifatida foydalanishlari ham mumkin. Narxi 12 ming kami bor. Ma'lumot uchun nomeringizni qaytarib qo'yasiz. 97li 97 kodi bilan 272 1045. 1045 raqamlarga telefon qilib qolgan men aytmagan ma'lumotlarni shu egalaridan olishlaringiz mumkin. Pul topar mashinalar ko'rsatishda davom etamiz. Keyingi pul topar mashinamiz Kia Bongo avtomobili. Chiroyli holatga keltirib qo'yilgani, 190 000 km yurgan. Balonlari mana ko'rib turganingizdek yaxshi holatda, kraskasi faqat narigi tarafda o'rqarib joyiga kraskasi bo'lgan, qolgan joylari toza ekan, petnosi bor ekan. Oyna ko'targichi, linoy mana. Zavodskoy linoy. Media tizimlari 190 000 km yurganini aytdik. Rullari, pastoy rul. Xo'p, salon ko'rinishi. Yaxshi holatda ekan. Orqa otsinkovkasi mana ko'rib turganlardek, rabochiy holatda, nu yaxshi. Holatda saqlangan. 280 lekin ichi 280, tashqaridan ham 290. Xo'p, orqa qo'sh balonlari ham yaxshi holatda. Bu yoqda 2 ta 65 tali temir metani bor, biri bu yoqda, biri bu yoqda mana ko'ringan bo'lsa. 65 tali va zavodskoy propan ham 80 litr sig'imga ega zavodskoy propan balonlari o'rnatilgan
Propan bilan 500 lira mı? Propan bilan 500, metan bilan 250. Şu dostlar, zavod kimde kim ham propanda ham metanda harakatlanadigan pul topar mashina qidirgan bo'lsa, marhamat. Narx qancha buni? 18.5 ming deyapti. 18.5 ming kami bor. Ma'lumot uchun nomeringiz? 90. 90 kodi bilan 700 50 00 raqamlariga telefon qilib, qolgan men aytmagan ma'lumotlarni shu egalaridan olishlaringiz mumkin. Lekin bitta ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Harakatlanib ketayotgan paytida, masalan, metanda harakatlanib ketyapti, bitta mashina qilyanib qoldi. Ha, shu harakatlanib ketayotgan vaqtda o'zida propanga olish mumkinmi salondan? Shuni ola olasiz, yeta olasiz. To'xtamasdan yurib ketayotgan holatda almashtirish imkoniyati bor. Shu do'stlar, kimda kim shunaqa pul topa qilsa, avtomobillar qidirgan bo'lsa, bemalol telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin, faqat realni xaridorlar uchun. Koreyski Labo ishqibozlari uchun 2000 necha dediz? 2017-yil ishlab chiqarilgan Koreyski Labo avtomobili ko'k rangda Zelenda deydimi? Bozorda Zelenda deb suyetdi, kraskasi toza ekan. Xo'p, mana bu ham zavodskoy tentlari. Koreyadan kelgan zavodskoy holatda balonlari mana. Yangi balonlagan. Tishlari chuqur-chuqur. Oyna ko'targichlari, xo'p, mana bunaqa latalik poliklari. Nima yana? Shu magnitofoni probegi 100 ming kilometr yurdi dedingiz-a? 100 ming kilometr yurdi. Salonlari yangi, chiroyli holatda ekan, unaqa urinib ketmagan. Akkumulyatori energiya bu yoqda. Zapas baloni ko'ringan bo'lsa, zavodskoy propandami bu? Zavodskoy propanda. Mana o'sha zavodskoy propani. Nechta anaqasi sig'ami buni? Propanda? 65-ta bo'lmasa kerak, yo'q, bu 65-tami? Nechta bo'ladi? O'tgan safar 50-ta deydi-ku, shunaqa balonni razmerini. Xo'p, mana o'sha yig'iladigan tentiga zavodskoy yig'iladi. Atsinkovkalar qo'yilgan ekan, rabochiy nom bor. Tamas Koreyski, O'zbekistonda o'zgartirish kiritilmagan. Xo'p, zapas baloni yuqorida ko'ringan bo'lsa, narx qancha endi buni eng qizig'i? 12 ming deyapti. 12 ming kami bor. Variant barter ajdanalari uchun. Faqat narxda. Hozir Labo'si bo'lsa, yangiroq urilmagan Labo'si bo'lsa, narxda kelishib almashtirilar ekan. Ma'lumot uchun nomeringiz? 700. 90 kodi bilan 700. 50-00 raqamlariga telefon qilib, qolgan men aytmagan ma'lumotlarni egalaridan olishlaringiz mumkin do'stlar. Ushbu raqamlar faqat realni xaridorlar uchun. Kimga agar mana bunaqa har xil turdagi labular kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir do'stlar sizlarga har xil turdagi labularni beradigan akalarimizni mashinalarni ko'rsatib o'taman. Bulardan 2012-yil ishlab chiqargani, 2012-yil ishlab chiqarilgan zapas baloni joyida kraskasi qanaqa? Jinde bir karchi petnosi bor, qolgan joyi toza. Boshqa kamchiligi nimalari yo'qmi? Gaz o'rnatilganmi? Gaz metanmi? Metan gazi bor. O'zbekistonnikimi bu? Koreyski. Bu ham koreyski. Narxi necha pul? 9.5 ming kami bor. 9.5 ming kami bor. Xo'p, shu boshqa kam ko'si yo'q-a buni? 200 ming kilometr yurgan. Keyingi labomiz ham shu akalarimizdan. Buni yili necha? 2020-yil. Karismi bu ham? O'zbekiston. O'zbekiston ishlab chiqarilgan 2020 13 ming kilometr yurgan. Gazi bor. Atsinkovka qilingan, gaz qo'yib qo'yilgan, 65-litrli temir metan. Kamchiligi yo'q boshqa. Gazni quyadi, pul topgancha ketaveradi. Narxi necha pul? 9400. 9400 dollar kami bor buni ham albatta. Xo'p, keyingisini yili necha pul? Yili aka 2018. 2018-yil. 80 ming kilometr yurgan, gazlari bor. Atsinkovka tunikasi bor. Nimasi? Kraskasi. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Puli? 8400. 8400 kami bor. Kami qilib beriladi. Dokumentlari joyida, hozir ko'rsatdik hamma mashinamizni. Kamchiligi yo'q. Olasiz, olasiz, davensiz bo'ladi. Olasiz, davensiz, olasiz, o'tkazib olasiz. Bu ham sizdanmi? Bu nima deyiladi bu? Butka bu aka. Butka, ana u. İzotermik deyiladimi? Termiz. Termiz. Yili nechchi buni? 2019, 60 ming yurgan. 2019-yil ishlab chiqarilgan, 60 ming kilometr yurgan. Gazlari bormi? Gazi bor.
Yazları bor. Balonlari mana ko'rgan bo'lsanglar, mashinadan ancha chiqib turibdi. 14 razmerlimi? 14 razmerli katta balon qo'yib qo'yilibdi. Mashinadan chiqib turibdi bu yoqda. Kraskasi toza deysiz-a? Gazlar o'rnatilgan, kamchilik yo'q buning ham. 60 ming turgan. Pulichi? 9400. Kami bor buning ham. Ma'lumot uchun nomringiz endi? 700 90 kodu bilan 700 00 50 rakamlarga telefon qilib qolgan menatmagan ma'lumotlarni shu egalaridan olishlaringiz mumkin do'stlar, faqat realni xaridorlar uchun. Avtobozor kanalida 5tasi birda. Olmasa beradimi? Olasan aka. Devo mashinada bar bilan qo'yarishimiz mumkin. Gazelli odam bo'lsin degan yurtdoshlarimiz bor edi. Marhamat, gazel so'ragan yurtdoshlarimiz uchun gazel kesib qilingan mana motorlari, xarajat chiqimlari qanaqa buni? Bormi yo'q? Xarajati yo'q. Motor qilingan, gazni quyadi minadi. Bo'ldi, yo'q o'ring. Kraskalar sepilgan bir qator. Polni kraskasi sepib chiroyli qilib qo'yilgan balonlari mana ko'rib turganingizdek 195-70 16 razmerli yaxshi holatda ekan balon ham. Salon ko'rinishlari, oyna ko'tarishchisi linoleum qo'yilibdi mana chiqollari. Kattagina rullari 275 ming probegni ko'rsatyapti. Mashinaning yili do'stlar 2008-yil ishlab chiqarilgan. Bundan buyog'i kesib, mana bunaqa bortovi qilingan do'stlar. Buni uzuni 4,5 metr ekan, bortini uzuni 4,5 metr. Mana orqaga ham krasiyasi chiroyli qilib qo'yilgan. Temir metan 50 tali balondan 4 ta temir metani bor. Jami 200 ta sig'imli temir metani bor. Orqada mana hisollari, qo'sh balonlari o'rtacha holatda ekan. Bordan uzun 4,20. Eniga 2,10. Tentga ruxsatlari bor. Tentga ruxsati bor. Dokumentlari joyida. Kelishilsa bir kunda hal bo'ladi. Mashinani chiqarib kamchilik chiqimi yo'qmi? Yo'q. Mashinani kamchilik chiqimi. Kamchilik minish kerak, shopir kerak. Bitta shopir kam. Narxi? 7,5 ming. 7,5 ming kami bor. Devoga bartaram qo'yaveramiz. Devo mashinalarga bartaram qilinaveradi. Ma'lumot uchun nomringiz? 95-lik. 95 kodi bilan 203 203 4466. 4466 raqamlariga telefon qilib, qolgan menatmagan ma'lumotlarni shu egalaridan olishlaringiz mumkin do'stlar. Ushbu raqamlar faqat realni xaridorlar uchun do'stlar. Pul topar mashinalarni arzonlarini so'raganlar uchun mana do'stlar 4000 dollar naqd puli borlariga Ford Transit mana yuk mashinasi do'stlar. Xo'p, kraskalari qanaqa aka buni? Ha? Kraskasi radnoy holatda. Radnoy holat. Radnoy holatda ekan. Motorlari, hadovoylari, chiqimlari qanaqa? Yo'q, hamma yo'q. Hamma yo'q zo'r. Balon qo'yilgan. Gaz nechtali? 2 ta gaz balon. 2 ta nechtali razmeri? 75 tali. 75 tadan 2 ta 2 ta 65 talidan 2 ta temir meta o'rnatilgan ekan. Mana salon ko'rinishlari do'stlar. Xo'p. Hammasi o'rtacha yaxshi holatda. Salon ekan. Balonlar o'rtacha holatda, juda bir yangi emas, eski emas, o'rtacha holatda ekan do'stlar. Mana orqa yuk xonasi bitta 65 tali temir metan ichkariga ekan. Yoqqa panelalar qoplab qo'yilgan. Shu do'stlar. Mashinada boshqa kamchilik yo'q deb aytib o'tyapti egasi. Mana orqada ikkinchi temir metani bu yoqda, orqada risollari. Bu ham ochiladi. Qani do'stlar. Xohlasanglar bu yoqdan, xohlasanglar orqadan yukni yuklab xizmatga chiqarar ekanda. Tayyor. Tayyor, pul topgani. Narxi 4000 dollar naqd puli borlarga beriladi. Ma'lumot uchun nomringiz? 99-lik. 99 kodi bilan 617 4148 raqamlariga telefon qilib, qolgan menatmagan ma'lumotlarni shu raqamlarga telefon qilib olishlaringiz mumkin do'stlar. Faqat realni xaridorlar uchun kechasi bezovta qilishlar bo'lmasin deb aytib o'tyapti egasi. Xo'p, dokumentlari ham joyida. Xohlasa, davetka berilaveradi. Shu do'stlar.
Mana bunaqa furgon mashinalardan do'stlar, Nissan Vanetti 2006-yil ishlab chiqarilgani. Xo'p, Nissan yaponskida bu, a? Nissan 2006, bu yoqqa 2007 latinka gap chiqib qo'yilibdi. Mana balonlari o'rtacha holatda ekan, o'sha zavodskoy holatda. Nechchi razmerli balon aka buni? 16mi? 16 razmerli balon. Kraskasi, etbetda ozmos kraskasi bor, bir qator obshchit o'lgan ekan mashina. Eshiklari ham joy o'zgacha ochilar ekan. Kaltagi yo'q unaqa. Oyna ko'targichlari, bakovoy ligirovkalari. 200 km probeg. Probegi qancha? Spidometri 200. 252.000 km yurgan mashina shungacha. Media tizimlari Nexia'ni qo'yib qo'yilgan ekan. U mexanik korobkada, u tagida mana zavodskoy linoleumlari, mana ta zavodskoy polyumlar birgalikda ekan. Oldida shofyordan tashqari yana ikkita passajir olishi mumkin. Bizniki avtobozor, juma kuni biz chiqmadik ekan. Avtobozor. Mana orqa eshiklari ko'rinishi. Xo'p, mana do'stlar, orqa uy xonasi o'sha turgan holatda ekan. Mashina ham propanda ham metanda harakatlanadi deb aytib o'tyapti egalari. Eshiklari ham bo'lakcha ochilar ekanda. Bari yaponskiy mashina yaponskiyda. Balonlari mana 205 ga 65. Yonbosh ham ochiladi. Mana yonbosh ham ochiladi. Nimasi? Metani nechtalik u? Metan emas, bu benzin propan. Benzinli propan. Ha, metanga ruxsat bor. Metanga ruxsat bor. Qanaqasi? Propani nechta bor? Qanaqa sig'ima? 45 ta. 45 ta, 45 ta. Sig'imli. Benzin 10-12 ta edi. Benzin 10-12 ta rasxod. O'sha 48 ta propan bilan qancha kilometr yuradi? 48 ta. Qo'shib bilmayman. Benzin. To'g'risini ko'rmadim. Benzin bilmadim. Narxi necha pul endi bu mashinaning? 8000 kami bor. 8000 dollar kami bor. Variant barteri qilib berilami, ozmi pul yetmaganlarga? Bo'ladi. Qilib beriladi. Ma'lumot uchun nomeringiz? 90 kodi bilan 203 4455 raqamlariga telefon qilib, qolgan men aytmagan ma'lumotlarni shu raqamlarga telefon qilib olishingiz mumkin. Avtobozor kanalida pul topa Nissan furgon avtomobili. Boshqa xarajatlari, chiqimlari yo'qmi mashinaning? Gazni quyadi, mini uradi. Tayyor. Gazelli güçlerden bolsa degan yurtdoshlarimiz uchun mana do'stlar. Gazelli güç 1992-yil ishlab chiqarilgan. Balonlar yaxshi holatda ekan. Mashinaning kamchiliklari, chiqimlari nima deysiz aka? Yo'q deysiz. Korobkada bir ovoz bor. Faqat korobkada birinchi skorusda ovozi bor ekan. Boshqa motorda, hadoyda yo'q. Ham yo'q, joyida. Xo'p, salonni bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Salon ko'rinishi do'stlar. Assalomu alaykum. Meni o'yimlari yo'lda. Rollari sog'ingiz yaxshimi? Siz nimasiz? Rahmat. Aman. Hozir rol lifti bor ekan rolda. Rolda o'zi bo'ladi. Bularda bo'ladi. Xo'p, gazga keladigan bo'lsak, 6 ta 50 talik baloni bor ekan, jami 300 ta sig'imli metani bor. Orqa qo'sh balonlari. Orqadan ko'rinishi. Urza podyomi qancha ekan buni? 4 tonnagacha olaveradi. 10 tonna? 10 tonnagacha olaverar ekan. Narxi 8000 kami bor. Pul yetmaganlarga ozmoz variant ajinasi bo'ladimi? Faqat naqa sotiladi. Aha. Ma'lumot uchun nomeringiz? 94 kodi bilan 381 4517 raqamlariga telefon qilib, qolgan men aytmagan ma'lumotlarni egalaridan olishlaringiz mumkin.
Avtobazar kanalda yaz 53 avtomobili. Dokumentlari joyida. Tavensga beriladi. Pul topar mashinalardan Gazel kesib hamnaqa manipulyator qilingan ekan do'stlar. Kesib manipulyator qilingan Gazel pul topar avtomobili 2009-yil ishlab chiqarilgan. Balonlar yaxshi holatda, risollari, mashinada chiqqan kamchilik nimalar yo'q deb aytib o'tyapti egalari. Dokumentlari joyida ekan. Salonni bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana shoferdan tashqari ikkita passajir o'rindiqlari, magnitofonlari yo'q ekan. Endi bu qatorga aytib bo'lmaydi. Mashinaga magnitofon ham zarurmas. Xo'p, mana o'sha manipulyatori. Manipulyatorni yili ham 2009-yil ekan. Xo'p. Mana 1.5 tonnagacha yuk ko'tara olar ekan ushbu nimasi, krani, manipulyatori. Xo'p. Tekilari mana. Bortini uzuni do'stlar 4 metr ekan. 4 metr. Burza podyomi 3 tonna, 3.5 tonnagacha olar ekan yuk. Xo'p, mana balonlari ham yaxshi holatda, tashqarisi yaxshi, ichkarisi biroz yuzgan ekan. Gazi orqada 3ta 50 tali metani bor ekan. Manipulyator deb yozib qo'ying. Manipulyator deb yozilgan. Mashinaning dokumentlari ham yo'q joyda ekan endi. Endi shoferda dokument qanaqa bo'lishi kerak bunga? Shoferda BSA dokument bo'lsa bo'ldi. Ha, bunga bunga hech qanaqa ruxsatnoma so'ramaydi. So'ramaydimi? Aniqmi? Yo'q, yo'q. Kranga so'rasi kerak, ha? 7000 mendan biroq so'ragan yo'q, to'g'ri. Siz meni virus so'ramang, lekin shungacha hali qaylar qapalamas. Qachon qo'yildi o'zi bu? Bu qo'yilganiga 3-4 kun bo'ldi o'zi, tayyor bo'lganiga. Ha, tayyor bo'lgan 3-4 kun bo'ldi endi buni. Xizmatga chiqmadi hali. Hali bir ish qilingan yo'q. Dadal ish qilinmadi. Narxi necha pul deyapsiz? Narxini 11 ming deyapsiz. 11 ming dollar kami bor. Variant batteri? Variant batterilari yo'q, to'g'risi naqqa sotiladi. Faqat naqqa sotiladi. Ma'lumot uchun nomeringiz? 93lik. 93 kodi bilan 242 2293. 22-93 raqamlari telefon qilib qolgan men aytmagan ma'lumotlarni egalarini olish mumkin bo'lsa. Avtobozor kanalida pul topar manipulyator Gazel avtomobili.